Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Savol, vafot etgan yosh bolalar uchun Allohga nima deb duo qilsa bo'ladi debdilar. Haqiqatan ham yosh bolalar haqqiga duo qilish kattalardan farqli jihatlari bor. Chunki yosh bolalar masalan gunoh qilmagan ular. Ularni haqqiga Alloh uni kechirgan, gunohini mag'firat qilgan deb duo qilish ya'ni ma'nisiz, u gunoh qilmagan o'zi chunki. Yosh bolalar haqiga shuning uchun ham ulamolar aytishganki, uning haqqiga asosan rahmat tilab duo qilinadi. Yosh bolalar haqqiga asosan rahmat tilab. Ya'ni rahmat bilan mag'firat o'rtasidagi farq shuki, mag'firat degani gunohini kechirish. Allohdan shuni so'rash. Rahmat bo'lsa, Allohni rahmati unga yog'ilishligi u gunoh qilish qilmasligiga qaramaydi. Masalan, farishtalar ham Allohning rahmatiga muhtoj. Hatto bola ham Allohning rahmatiga muhtoj va onasining qornida ham Allohning rahmatiga muhtoj. Ya'ni hayvonlar ham Allohning rahmatiga muhtoj, gunoh qilmasa ham. Butun olam Allohning rahmatiga muhtoj. Shuning uchun asosan uni Allohning rahmatini unga bo'lishligini so'rab duo qilinadi. Va asosan uni ota-onasiga ajr bo'lishligini so'rab duo qilinadi. Shuning uchun mana Ibn Qudama rahimahulloh Mug'ni kitobida yosh bolaga janoza o'qisa yoki haqiga duo qilsa nima deb duo qilish kerakligini ta'lim berib aytganlar. Istig'forni o'rniga Allohumma ja'alhu faratan li validayhi deydi. Va zahron va salafan va ajron. Ya'ni ma'nosi shuki, Allohim uni, ya'ni shu bolani ota-onasi uchun farot qilgin. Farot ya'ni boshlovchi degani. Ota-onasini qiyomatda jannatga boshlab boruvchi, yetaklab boruvchi degani. Allohim bu bolani shu jannatga ota-onasini yetaklovchisi qilgin. Yoki kishi o'zini farzandini haqqiga shunday deb duo qiladi. Meni shu jannatga yetaklovchim qilgin. Va menga shu oxiratimga ajr zaxira qilgin. Va Allohumma saqqil bihi mavazinahuma deydi deganlar. Ya'ni shu bola sabab ota-onani mezonini og'ir qilgin savobini. Ya'ni ota-ona o'zi ham shunday deb duo qiladi. Shu bolam sabab qiyomatda ajrimni buyuk qilgin. Va a'dim bihi ujurahuma. O'sha bilan ajrimni buyuk qilgin. Allohumma ja'alhu fi kafalati Ibrohim. Allohim bu bolani Ibrohim alayhissalomning kafolatida qilgin. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Mirojga chiqqanlarida Ibrohim alayhissalom atrofida bolachalarni ko'rganlarda, o'sha mu'minlarning bolalari deyilgan. Ana buni duo qilinadi. Allohim u bolani Ibrohim alayhissalomning kafolatida qilgin. Va alhiqhu bi solihi salafil mu'minin. O'tgan mu'minlar salaf solihlarga qo'shgin. Va ajirhu bi rahmatika min azabil jahim. O'z rahmating bilan jahannam azobidan uni saqlagin deb duo qilinadi deganlar. Va yana xohlasa va abdilhu daron khayron min dari. Unga bu dunyodagi diyoridan ko'ra yaxshi diyorni bergin. Va ahlan khayron min ahli. Bu dunyodagi ahli oilasidan ko'ra yaxshi bir ahli oilani bergin unga. Degan shunga o'xshagan ma'nolarni duo qiladi. Demak, asosan ko'rib turibsizki, mana oxiratga borgandan keyin unga yaxshiroq yanada, agarchi kerak bo'lsa, gunohi yo'q bo'lsa ham, Allohning rahmati bo'lishligini so'rab duo qilinadi. Va o'sha qiyomatda ota-onasiga yoki aka-ukasiga shafoatchi bo'lishligini so'rab duo qilinadi. Allohu a'lam.